Ledixonni yuzi ham yo'q ekan. Jalab bo'lib ketganidan yuzidan uyatar ekan. Siktir. Bella nimaga efir ham qilmayapsiz? Robiya. Yo'q, endi o'zim zo'r olib yurmayman, Robiyaxon. Nima qilaman-da? Mana mayitim osildi-da. Bilinyapti. Bunday qilsam bilinmaydi. Bunday qilsam bilinyapti. Menga yoqasi rahmat. Robiyaxon rahmat. Yuzimga nitka qo'ydirganman. Nitka. Hali bu 1 oylarda tortiladi. Qiling. Robiyaxon massaj qildiring deyishdi menga ham. Massaj ham qildirishim mumkin, lekin nitka qo'ydirganman hozir. Nitka qo'ydirganman. Mana. Marshetim bosilgan. Betga gel quydirgan bo'lganman. Gel yaxshi narsa emas. Amizni massaj qildiring rahmat aka. Amda ham massaj qildirsa bo'lar ekan mana. Yuribsizlar ham. Men ham lekin tabiiy narsalar qilish kerak deyman. Ko'chaga chiqaman. Ustimda koftam bor ilhomimda. Juma deb ertalab cho'mildim. Xudo biladi. Jalabmisiz deydi, ha? Onangiz o'tdag'imi? Pataqa bergan onangiz menga. Jonim. O qattan sizga ilhom tarag'dan. Omad go'zalim rahmat. Bunday bo'ladi degan endi bilmayman. Hozir yuragim eshitma siqqan-yu. Mohigul 40 yoshman. Yoshdaman. Mohigul rahmat. Alaykum salom. Zafar Bey, endi qariniki qaymoq bo'ladimi? TikTokga qo'toqoqlar kirgan joyim yo'q. Rahmat. TikTokga kimnidir cho'chag'ini so'rgani kirgan yo'monizga o'xshab. Eram oqtarib kirmayman. Shu o'zimga yaqinlarim bor. Padeshka qilishadi shu. 40 yosh emasman hali, ishonmayman. Endi 40 ga kiraman baribir. To'ppa-to'g'ri. Yetimlarim bor. Tirikchilik qilgan kiraman. Boshqa ishim yo'q. Rizqim bo'lsa olaman, bo'lmasa yo'q. Lekin shu kunlarda mazam yo'q. Boshimni qo'ysam, mumkinmi sinalariga? O'la ikkovingama mirdoshular. O'lib ketsang bo'lmaymi shu kunlardan ko'ra?
Qo'shiq qarang, mumkinmi siylalaringga asta boshimni qo'ysam degan qo'shiq qo'yibdi bular. Men mana kutga boshqa qo'shiq yozdim. Mumkinmi popishchanga asta tilimni tiqsam degan qo'shiq mana kutga atalganda bu. O'yla erkak bo'lmasa qaldobda shay kut. Bilib ketsin deb cho'qilib. Mana Bisardiki o'zi xudo urgan ekan, o'zi yurgakda urilgan bu Bisarga. Bilmayman, bu ayollarga nima bo'lyapti? Issiqda qizag'ar popish qishiydimi yo miyas aql bilan qo'shilib qoladimi? Endi uni xudo biladi. Nima deysizlar sizlar? Men o'zbek ayollarida hammasi emas, mana buncha qo'shtirnoq ichidagi bisarcha qanjiqchalarga fikrlari sizlarda qanaqa? Yosh katta ayol bir oyog'i yerda, bir oyog'i go'rda itdan o'ylaman deyapti. Bola chaqa bor, ota-ona bor bularda ham. Popishingdan qurtib bo'lsayding. Bittasini videosini gapirib chiqqan. Kimni qildirsa odamni boshi og'rib qolarmikin? Nima deysizlar? Yo qolmasmikin? Kimni qildirsa qoladimi? Kimni qildirib ko'rganmisizlar? O'zingiz bosing. Hali katta xotinlarga boshingizni uqalatib